Nimaga menga aytmading? Nimani aytaman? Gula bilan eringni? Shuncha narsa bo'pti, nima meni xabarim yo'q, bolam? Nima, ustimdan kulishing uchun aytamanmi? Nima o'zgaradi, oyi? Battar bo'lgan. Shu o'rtog'ingga joningni bergandek deyishingiz uchun aytamanmi? Bizadan kechganda shu o'rtog'ing uchun deb ustimdan kulishing uchun aytamanmi? Nega ustingdan kulamiz, bolam? Esing joyidami, jon bolam? O'zi ichim yonib ketyapti. Battar yondirmay, oyi. Guli erim olib qo'ydi. Begona bo'lsa ham alam qilmasdi. Bolam, o'zingni bos. Unaqa yuragingga qattiq olma. Meni peshonamga o'xshabdi peshonang, bolam. Dadangga bo'ldi, men boshqa ayolni yaxshi ko'raman, seni sevolmayman deganda men ham tugaganman. Sizni shunday odamingiz bo'lmagan-ku ayol, to'g'rimi? Meni eng yaqinim edi-ku, oyi. Singlimdek ko'rardim-ku. Guli shu ish qilmasa bo'lardi. Abuzarim ulug'lik oyi. Iflos. Menga nima deganini bilasiz, Baxtiyni? Nima dedi? Tug'maydigan yetsan dedi. Maraz. Lolayam o'zini qizi ekan, oyi. Men ularga ko'rsatib qo'yaman, meni bolamni ustidan kulishi. Butun dunyoni yoqsam yoqaman, lekin bu ifloslarni shunday qo'ymayman. Seni ko'z yoshlaring uvoli tutadi ularni, ifloslarni. To'xtab tur.